Xo'p, assalomu alaykum ijtimoiy tarmoqdagi kuzatuvchilar. Ko'pchilik mana TikTokdagi, YouTubedagi kuzatuvchilarimiz mix terapiya va mix doskasi haqida nima ekanligi haqida so'rashgan. Men ularga ma'lumot berish uchun yangi Moskvadan zakaz qilib olgan bitta mix doskamni ko'rsatmoqchi edim. Sizlar yaxshiroq ma'lumotga ega bo'lasizlar shunda. Bize Yapon bog'ida, Toshkentdagi Yapon bog'ida Moskvalik mix terapiya, ezoterik, yoga ustasi Viktor xan bilan tanishib qolganimizdan keyin Viktor xan ko'p Toshkentga kelib turdi va biz har kelganda ular bilan uchrashib mix praktikalarini qilyapmiz. Juda ham kuchli master, soatlab tura oladi mix ustida va juda ko'p praktikalarni biladi. Mana ular mana qilgan buyurtma bo'yicha mana buni olib keldilar Moskvadan. Lifeboard, qarang, rementlari, qayishlari bor. Buni shunaqa funksiyalari ko'pki, buni nafaqat oyog'ini tagiga, balki bo'yin sohasiga, yelka, grija, bel sohalariga ham, bosh orqa sohalariga ham ishlatish mumkin, tizza sohalaringizga. Ya'ni bu mix terapiya, mix doskasi insonni tanasidagi quyuqlashgan qonni tezroq yurishtiradi va yaxshiroq aylantiradi va sizni fikrlashingiz tezlashadi. Undan keyin o'zingizni tetik his qilasiz, immunitetingiz ko'tariladi, ya'ni energiyangiz ko'tariladi. Mana qarang, orqa tomonida sizlarga men ko'rsatib o'tay, mana qanaqa funksiyalarga ishlatish mumkin. Hozir ichini ham ochib ko'rsataman. Bel sohasiga qayish bilan qo'yib, bitta tomonini orqaga, bitta tomonini qorin sohasiga ham qo'yishingiz mumkin. O'sha joylarni ham mix doskasi anaqa massaj qiladi tanani. Mana qarang, bu qiz mana bo'yin sohasiga ham qo'ygan. Bilasiz, osteoxondroz ko'pchilikni qiynaydi, tuz yig'ilishi bo'yin orqa tomoniga, umurtqa pog'onasida. Bu ham qonni zo'r aylantiradi. Mana bu, mana boshi orqa tomoni, mana yana bel sohasiga, tizza sohasiga ham ishlatish mumkin va mana oyog'i tagiga qo'yish mumkin. Oyog'ini tagiga qo'yganda yaxshiroq qarang-da. Oyog'ini o'rtasida chuqur joyi bor-ku, o'sha joyga ham mix borib massaj qilish uchun mix tagida maxsus taxtachali doskachalar ham ishlab chiqarilgan. Hozir men sizlarga shu doskani ochib ko'rsataman. Mana qarang. Mana ochdim. Mana ochdim. Bu hali menimcha bizda O'zbekistonda ishlab chiqarilmaydi. Bu nimada? Moskvadan olib keldilar. Janob ham. Mana qarang. Mana shu ikki tomonlama ochiladi, ichida mixlar joylashtirilgan. Mana bu qayishlari, rementlari va o'rtada oyog'ini tagiga, bel sohalariga ishlatish mumkin bo'lgan narsalar. Endi mana qarang, bu $270 oldik biz. Moskvani o'zidan balki arzonroq olsanglar bo'ladi, dastavkasi bilan olib kelib berishdi. Mana ichidagi nimani ko'ryapsizmi? Temirlarni, bu kumushdan. Nega qimmat deyishingiz mumkin-da? Chunki buni funksiyalari, vazifalari ko'p. Hamma tanani hamma joyga ishlatish mumkin. Keyin mana bu qimmat metaldan va kumushdan qilinganligi uchun ham lechebni, ya'ni ortopedikski, bilasiz-a, ortopedik mix doskalari, rezinkali. Yana buni shunaqa yaxshi tomoni borki, masalan, qorin sohangizga qo'yayotganda yoki ko'krak sohaga qo'yayotganda mana bunday qayilishingiz mumkin-da. Buni orqasi rezinali. Shuning uchun ham juda ham foydasi zo'r. Biz mana necha oydan beri mix terapiya bilan shug'ullanyapmiz. Juda ham foydali. Inson bilasiz, hayotimiz juda ham negativlarga to'la, muammolarga to'la, asabiylashish, stress, agressiyaga to'la hayotda yashaymiz, va o'sha xafagarchilik, nafrat, alamzadalik, kechirmaslik, ana shu narsalar bizani ong ostimizda blok bo'lib qoladi va ba'zida ikki ko'krak orasida qalb bor. Ana shu qalbingiz og'riydi, siqilasiz, yuragingiz siqiladi, yig'laysiz, boshingiz og'riydi. Bu negativlar tanani mana shunaqa organ qismlarida joylashgan bo'ladi. Mix terapiya bu juda ham qadimdan ma'lum, ayniqsa Hindistonda yoga ustalari tomonidanmi, mana shu o'ylab topilganda mix texnikalari praktikasi bilan foydalanishadi. Siz qancha ko'p mix ustida tura olsangiz, shunchalik negativlardan, bloklardan tezroq xalos bo'lasiz. Va
hayotni muammolariga, og'riqlariga oson yengil o'ynab-o'ynab chap berib o'tib ketasiz. Chunki hayotni og'riqlari qanaqa qiyinchilik bilan o'tkazasiz. Ozgina boshida og'riqlar bo'ladi, g'alati juda ham g'alati og'riq bo'ladi. Oyog'ingizni bosganingizda birdan tana qizib ketadi, ko'ngil aynish boshlanadi, qusqingiz keladi, oyoqlaringiz bijirdashni boshlaydi. Chunki eng organlarimizni, tanadagi organlarimizni hamma tochka temirlari, tochka tomirlari oyog'imiz tagida joylashgani uchun ana shu eng kuchli his qiladigan joyimiz va kuchli chustvamiz oyoq tagida. Shuning uchun ham biroz oyoqni ustiga qo'yganingizda og'riqni boshqacha his qilasiz. Mana qo'l barmoq uchlarida ham hislar, chustvalar bilinadi. Mana qo'lga ham ishlatish mumkin, bo'yinlarga ishlatish mumkin, old ko'krak qafasingizga, orqa yelkalaringizga ishlatishingiz mumkin. Buni olib ancha-muncha foydalangandan keyin buni foydasini his qilishni boshlaysiz. Buni o'zini foydalanish tartibi bor. Mana shu TikTok profilimda Master Xanni praktikalardan berib boraman. O'shalarni ko'rib qanaqa ishlatish mumkin, qanaqa foydalanish mumkin, buni bilib olsanglar bo'ladi. YouTube kanalida ham, YouTube kanalimda ham, Instagramda ham bu haqda juda ko'p lavhalar, sujetlar, ma'lumotlar berganman. Endi bu sizga qimmatlik qilsa, lekin agar puliga chidasangiz buzur olishingizga ortopedik lechebni, ya'ni $270 tursa ham arziydi olganingizga yarasha. Endi mana qarang, ichida mana bunaqa taxtachalari bor, mana xuddiki magnit yopishtirib qo'yadigan mana. Siz oyoqni nimasiga qo'yayotganingizda mana mana shundoq qilib joylashtirib foydalansangiz uje oyog'ingizni o'rtasigacha mix kiradida, o'rtasigacha mix kiradida, oyog'i o'rtasidagi mamnaqa joyiga ham tomirlarida harakat boshlanadi. Shuning uchun mana bu taxtachalar qo'shimcha ishlab chiqarilgan. Hozir bu mix terapiya juda ham trend darajasiga chiqyapti. TikTokda ham, YouTubeda ham, Instagram hamma joyda, Telegramlarda ham. Endi bizani o'zimizda Toshkentda ham bor, faqat Toshkentnikidan men oldim, oldinroq, lekin menga bu mana bu ortopedik juda ham yo'qdi. Mana men o'zim olganim. Bu Toshkentda ham ishlab yasaladi. Mana bu oddiyroq, arzonroq 670 ming so'mga olganman. Bu mana qarang. Bu ham nima? Mix doska. Mana buni ham ustiga oyoq bilan chiqib anaqa praktikalar qilasiz. Endi lekin mana bunaqa funksiyalar yo'q bunda. Buni mixi sal nimaroq, boshqacharoq, lekin men maslahat berardim, life board bundan olishingizni, narigisidan olishingizni. Agar vaqtinchalik to pulini yig'ib olguningizcha, pока men bundan olib ishlatib tursangiz ham bo'ladi, 670 ming so'mlik. Mana bu bir-biriga joylaganingizda shunaqa moslama qilinganki, ya'ni ichiga kiradi o'zi. Yana ichiga kiradi. Buni men TikTokdagi mix terapiya bilan bog'liq lavhalarimda buni sotadigan odamlarni telefon nomerlarini va mana bu Moskvadan zakaz qilib oladigan mana bu Viktor Xanni ham nimasini qo'ydim, telefonlarini yozib qo'ydim. Hozir yana mana shu lavhani tagiga ham yozib qo'yaman. Kim juda ham qiziqsa, so'raganingizlar uchun men alohida bu narsalar haqida ma'lumot berib, sizlarga bitta video tayyorladim. Buni olib zakaz qilmoqchi bo'lsangiz ham Viktor Xanni telefonini qoldiraman, O'zbekistondagi Toshkentdagilarni ham telefonini qoldiraman. Buni ishlatib ko'rganingizdan keyin o'zingiz foydasini keyin asta-sekin sezasiz. Hammaga katta rahmat, salomat bo'linglar.